pol pagba maydonga qaytmaydi ikki apel granda livandoski uchun kurashadi abamyenga super taklif bor assalomu alaykum futbol olami bilan vaqtingizni tejang eng asosiy xabarlar pagba maydonga qaytmaydi manchester United yarim himoyacsi pol pagba bu yil maydonga qaytmaydi mashhur futbolchi fransiya terma jamoasi mashg'ulotlarida jarohat oldi va kamida 1,5 oy davomida davolanish kerak bo'ladi ma'lumotlarga qaraganda pagba davolanish jarayonini fransiya yoki angliyada o'tkazadi shundan so'ng shaxsiy murabbiy bilan formasini tiklash uchun birlashgan arab amirligiga boradi pol pagba manchesterliklar safida 2016 yildan buyon to'p tepadi. uning amaldagi shartnomasi yozda nihoyasiga yetadi klub yarim himoyachini yangi bitimga ko'ndira olmayapti bugungi kunda real psj va yuventes fransiyalik futbolchini o'z safida ko'rishni istamoqda joriy mavsumda pagba angliya premier ligasida to'qqizta uchrashuvda maydonga tushib jamoadoshlarga yettita golli uzatma amalga oshirdi futbol ko'rib pul mumkin bo'lgan kompaniya yoti yuz foizlik bonsor super ish kutmoqda kompaniyaga o'tish yulagi kommentariyada Ichea Piel Grande, Lewandowski, și un polshalik hujumchi robert livandoski bavariyani tark etishi mumkin bu haqida fijashish nashri xabar bermoqda o'ttiz uch yoshli goladerning minfin klubi bilan amaldagi shartnomasi ikki ming yigirma uchinchi yilda yakuniga yetadi futbolchi o'zini yangi chempionatda sinab ko'rishni istamoqda ikki ming yigirma ikkinchi yilning yozida transfer oida chelsi va manchester yunayted livandoskini o'z safiga qo'shib olishi mumkin livandoski joriy mavsum bavariya va polsha terma jamoalari safida barcha turnirlarda yigirma uchta o'yin o'tkazib yigirma sakkizta gol urishga muvaffaq bo'ldi shuningdek robert ikki ming yigirma bir yigirma ikkinchi yilki mavsumda kuchli beshlikdagi eng ko'p gol urgan futbolchi sanaladi super taklif bor transfer market web nashri xabarga ko'ra arsenal markaziy hujumchisi peri meri yevropaning ikki top klubi qiziqish bildirmoqda manbaning yozishicha kataloniyaning barselona va manchester siti jamoalari gabonlik futbolchiga qiziqish bildirmoqda ikkala klub ham 32 yoshli afrikalik futbolchining yanvardagi transfer o'z safiga qo'shib olmoqchi qayd etishicha shaharliklar kanonerlar rahbariyati bilan bog'lanib ulgurgan abamyanning bozor qiymati 25 million yevroga baholanmoqda abamiyang london bilan tuzilgan shartnomasi ikki ming yilning o'rtariga qadar mo'ljallangan siz eng yaxshisiga loyiqsiz joningiz sog' bo'lsin o'zingizni ehtiyot qiling